Men turmush o'rtog'im haqida gapirmoqchiman. Alloh tomonidan berilgan bu ta'dir bo'lsa kerak, xo'jayinim rosa yaxshi insonlar. Hurmat qilinglar, izzat qilinglar. Hayotimiz shunchalik chiroyliki bizani. Farzandlarimiz, nabiralarim bor. Kelinim bor chiroylikkina. Ikkita o'g'lim bor, mehri oqibatli, iboli. Shu hayotda yashayotganimdan xursandman. Adasi, men ko'ryapsiz siz. Men sizni rosa yaxshi ko'raman. Bu dunyoda hamisha ikkalamiz bir umr baxtli yashaylik. Farzandlarimizdan rohatini ko'raylik. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Hurmat qilaman. Bor sizga shukr.